Bugungi kunda jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash borasida ichki ishlar organlari xodimlari, Milliy gvardiya harbiy xizmatchilari bilan hamkorlikda samarali xizmat olib bormoqdalar. Poytaxtimizning Yakkasaroy tumanida bezorlik bilan bog'liq yuz bergan voqeada ham bunga yana bir bora guvoh bo'ldik. Gap shundaki, fuqarolardan biri uni tartibga chaqirgan ichki ishlar organi xodimiga singan shisha bo'lagi bilan hamla qiladi. Haqorat qilib jarohat yetkazmoqchi bo'ladi. Shu payt o'ziga biriktirilgan hududda vazifasini bajarayotgan Milliy gvardiya harbiy xizmatchisi voqea joyiga yetib kelib, keskinlikni bartaraf etadi. Ammo o'zi bezori qo'lidan jarohat oladi. O'sha kuni xizmatga chiqqanimda noma'lum fuqaro sal nariroqda janjal bo'layotgani haqida menga ma'lumot berdi. U yerda men vaziyatni kuzatish uchun zudlik bilan bordim. Uchastka noziriga noma'lum shaxs tomonidan hujum uyushtirilayotganini ko'rdim va fuqarolar tinchligi buzilyapti u yerda. Vaziyatdan kelib chiqib, maxsus vositadan foydalangan holda ajratayotgan vaqtimizda shishani sinig'i bilan yuzimda tirnadi. Sheriklarim kelgandan keyin shuncha qarshiligiga qaramasdan uni ichkishlar xodimiga topshirdik. Shu kuni rafiqam bilan kafega kirib ovqatlandik. Kutilmaganda nimadandir janjal chiqdi. Men jahl ustida uni bir necha bor urib, haqorat qildim va 1-2 marta tepdim. Shunda u qochib tashqariga yugurdi. Ortadan chiqqanimda bo'lib o'tgan voqeani organ xodimiga aytib, ustimdan shikoyat qilayotgan edi. Buni ko'rib 2 karra jahl otiga mindim. Qolaversa, spirtli ichimlik ta'sirida edim. O'zimni ushlab tura olmadim. Bor kuchim bilan qarshilik ko'rsatib, hatto Milliy gvardiyaning 1 yillik chaqiruvidagi harbiy xizmatchisiga tan jarohati yetkazdim. Qilgan ishimdan qattiq afsusdaman. Mazkur holat yuzasidan fuqaro Tashkenov Aleksandr Vladimirovichga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277 moddasi 3 qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Fuqaro Tashkenovga nisbatan ehtiyot chorasi sifatida qamoq qonunchilik qo'llanildi. Dastlabki tergov harakatlari natijasiga ko'ra jinoyat ishi bo'yicha qonuniy qaror qabul qilinadi.